Voy, nima yesak ular? Şunu deyman bizga yaman charchashib Rost. İşte Oğlum. Adaş sen ondadanmı ya? Oğlum Voy, ben. emas. Oğlum. Turib tur. Nima deb keldin bu yerga Benim deyman? balam bir haftadan beri uyga kelmedin canım oğlum. Anan işkimizden gelimizden tamak ötmedi. Bana bugün amrak tamkağını etken. Sen iristeksin de bekeldim canım balam. Aktif yaxshi o'zan ishkin ma'qulmi? O'zan ishkin. Buniki endi bu yer izlab kelma ma'qulmi? Canım balam. Mening yuzimni to'kma bo'lamdi. Xo'sh, ushlab qo'ysam. Man kayla. Adaş tunansa ya? Hayat olmaydigan emas. Mana xato kelib qopti. Tağa. Tağa. Siz Şöhretcan'ın dadısı olamısınız? Şundak oğlum şundak. Onda olsa bayıkı... Canım oğlum. Balam bir hafta oldu uyga kelmegili. Şirkette aldıraş deydi. Öy tamıqılı yemegili. Bir hafta bolğandiken anısı turalmay. Şıxşalanğını bir açık şuyman etip. Şunu ekilip versem de iğisteksin desem. Balam bek aldıraş ki. Tağa. Agar xohlasangiz mushu oshni men ichvasam qandoq deysiz? Oy nima deydigan siz canım oğlum. Qo'sh qo'llabsizmi men canım balam siz yo'tasizmi? Albatta yoritaman. Kira. Boshliq. Sizga qizliq chayga kirdim. Uningdan keyin bu turni bir ko'rvatsangiz bo'pti ekan. Obdan bo'pti. Ha, rahmat. Ma'qulamsa boshliq. Hay. Ha? Sen dam olmag'ili qanchalik bo'ldi? Men necha kundan dam oldim-ku. Bugun ishga chiqdim tag'i. Qo'lingchi, yaqindan beri ishlaring oldirashma. Qo'limda bir turba emasmi? Yaqinda xaridorlar bilan to'xtam tuzadigan ish bor. Shu ishlarni qilyapman. Sana bir qancha kun ruxsat beray. Berib ota-onangni yo'qlab kel. Voy, bo'ldi boshliq. Bormisam bo'ladi. Ularning salomatligi yaxshi. Bir obdan yashavatsa, obdan yashawatsam. Uning ustiga boshliq. Bu yilqi mavi turni turvatsam, shirkatga cho'ng foyda yoritaman. Anandan keyin bu yilqi yillik baholashda Mening dadam yo'q. Onam yo'q. Menmo onam dadamning salomatligi yaxshi edi. Xizmat o'yin tomoshaga berilib, ularni yiqilmas to'rik chog'lab yuraveribdi ekanman. Qancha qildim, bir obda yashaydim. Ammo hech qachon dadam bordigidek kulanmadim. Onam bordigidek yurolmadim. Sen bir obda yashavatsam deysan. Nocho'sa, dadisiz turmushda maydonni tik tutib yashapman. Unutmanglarki, ota-onalar xajlab beramagan pulinglar, topgan mol dunyoringlar faqat uchanglarni yopadigan jandi kuladin, qo'shiqlarni to'yg'izdigan tilamchining qochisidagi oshdan farqsiz bo'lib qoladi. Hech qachon ota-onalarning qo'lini qo'yvatmanglar. Agar tutish imkoniyatim bo'lgan bo'lsa, dadamning qo'lini bir umr qo'yvatmaydim. Ha? Sizlar chiqib yaveringlar. Men boya quyman ichib kirdim. Ha, ma'qul.